Так, do'stlarimizdan Nexia R3 ga klimat kontrol ustanovka qilyapmiz. Ko'rasizlar, qanaqa podsvetkalari bilan birga terilgan. Ishlash prinsipini ko'rsatamiz hozir. Muhammad ko'rsating. Negrovka bor. 1 2 3 4. 1 2 3 4 tepa o'ng tarafda joylashgan. Quloqchasini buraysizlar. Chap tarafda quloqchasi esa sovuq, isitish, suvda. Gradusga qarab ko'rsatadi. Salonning temperaturasiga, ko'chadagi gradusga qarab o'z ishlik avtoga qo'ysangiz. O'rtadagi knopkalar mod. Bu oyoqga, yuzga, hamma har xil palajaniyani boshqarasizlar. O'zingizlar boshqarasizlar. Agar avtoga qo'ysangiz, o'zi gradusga, temperaturaga qarab ishlaydi mana. Ko'cha sovuqligi uchun ishlashi baland bo'ldi. Avtomatik sistema tarafdan kvadratikni ko'paytiradi. Xo'p, bossa o'chadi. Shunaqa ishlash prinsipi, lekin zo'r narsa. E'tibor uchun rahmat. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar.